Shu xonadonimizni sizlarga tekinga berib yuboramiz desam, ishonasizlarmi, akalar? Yeriga pul to'laysizlar, xonadonimizda tekinga. Zangiota tumani, Zangiota ziyoratgohini yo'lida joylashgan 808 sotixli xonadonimizda umumiy 9 ta xonadan iborat, sizlarga yer narxida berib yuboramiz. Ko'cha tarafini tushuntirib beradigan bo'lsam, egalarini nomeri, akalar, o'zinglar ko'rib qo'yinglar. Fasadlari ham juda ham katta, juda ham ajoyib. Endi sizlarga ichkari tarafdan bitta tushuntirib beradigan bo'lsam, kirib kelganimizda, akalar, ikkita mashinagacha bemalol sig'adi. Bu yog'imizda xonadonlarimiz joylashgan, bemalol kelib yashasanglar bo'ladi. Bu yog'imizda xonadonlarimiz umumiy to'qqizta xonadan iborat, hamma shart sharoitlari bor, gaz, suv, свет dan umuman muammosiz. Bu yoq tarafiga ham uy quraman desanglar, juda ham ajoyib. Просто hozirgi kunda bu yog'ini qarovsiz qolganligi uchun sizlarga yer narxida berib yuboramiz. Hamma shart sharoitlar qilingan, mahallamiz tinch, obod mahallada joylashgan bo'ladi. Tarafiga ham uy quraman desanglar, juda ham zo'r bo'ladi. Hosildorchilik qilaman, chorvachilik qilaman desanglar ham, juda ham ajoyib bo'ladi, akalar. 100 tagacha molni sig'diradigan bemalol molxona qilsanglar bo'ladi. Uy quraman desanglar, to'rtta oilagacha bemalol yashasanglar bo'ladi. Hamma shart sharoitlari bilan qilib qo'yilgan xonadonimizni sizlarga 135 000 dollarga berib yuboramiz. Pastda egalarni nomerini qoldiraman, o'zinglar bog'lanib, batafsil ma'lumot olsanglar bo'ladi.